Hozir biz global dunyoda yashayapmiz. Boshqa kishining muammosi degan narsa qolmadi. Afrikadan kelib chiqadigan virus bizni o'ldiradi. Siz o'ylagan chegaralar faqat sizning boshingiz ichida, real dunyoda ular yo'q. Sen qobiliyatli bo'lasan. Nimaga kelib biologiyaga kiryapsan? Nahotki butun hayoting davomida suyuqliklarni bir probirkadan boshqa probirkaga o'tkazishni istaysan. Mani xayolimda mana shu narsa bilmayman, ular bilib qolishadi. Keyin sharmandam chiqib qaytib kelaman. O'zimga va'da qilgandimki, otamday ota bo'lmayman. Men bu uydan chiqib ketaman va o'z uyimga borib, o'z qonunlarim bilan, qoidalarim bilan yashayman. Mashina qaydashga prava olamiz, a ota-ona bo'lishga bizni o'rganmaymiz. Olimda eng aqlli, eng dono va eng bilimli gadoylardan. Men har doim o'ylardim, bu mening aybim. O'qituvchi tushuntira olmasa, mavzu nimas, o'qituvchini almashtirishim kerak. Barcha davlatlarning mazmuni yer emas, iqtisod emas, u insonlar. Buyuk Britaniyaning kelajagidan umuman qo'rqayotganim yo'q. O'zbekistonning kelajagi uchun. Men kuymasam, kim kuyadi? Har doim siz kesilgan daraxt ko'rsangiz, sizni bolangizni sog'ligidan bir parchasi ketdi. Pul ishlayman deb O'zbekistonga keladiganlar emas, oziqa qidirib keladiganlar paydo bo'ladi. Bu siyosiy, milliy va boshqa chegaralarimizdan kattaroq va muhimroq va qo'rqinchliroq muammo.